Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli parranda shovozlari. Mana shu 3 tali karisimiz bo'ladi, makun. Bir tuli. Mana shundan abrasa bola oldik. Karis xo'rozga karis makun qo'shib oldik, juda ham zo'r bo'ldi, xudo xolasa. Cho'chalarini ajal chiqdi. Mana betim, mana shu tagimiz bo'shadi. Kurkilar mana mana shu yerlarda kurkilar bor edi, chiqib ketishdi. Chiqing. Endi sizlar ya. Mana hozir mana xo'roz birga yuribdi mana. Nariga nemetski shamo. Mana shu xo'rozga qo'yilgan hozir. 1 hafta bo'ldi. Buni ajratib baxtik. Baxtik. Buni bitta qonoti singan. Lekin katta narsa. Qayerga ketyapsan? Bu yerda bitta o'g'limiz qoldi. Bu endi o'g'lim tuxuni bosib yotibdi. 9tami 10tami bosib yotibdi. Tekkanimiz yo'q unga. Mana shu makonimiz ham boladan chiqdi. Mana bolalarni ajratib yubordik. Mana qaranglar. Qo'shilolmayapti lekin bolalarga addelni bo'lgani uchun qo'shilolmayapti. Mana bu makonimiz to'g'risida nima icha informatsiya berib ketsam. Hozir qaranglar, kallani qarab turinglar hozir. Kallani yaqinni ko'rsataman. Bu o'zi kichkinaroq. Jussasi kichkina. Nemetski shamo. Buni xudo xolasa o'tgan yili shu Anvarjon bilan bir borib maramir cho'chib olib kelganmiz. Shu qisqasi Namangandan Padargaga kelgan 3 dona cho'cha berib yuborgan. Mendan bitta chiqdi, ammo xudo xolasa bolalari ham zo'r chiqyapti. Cho'chalikdan bir-birini yeb yuboraman deyapti. U Taysinning qizi bo'lsa, ona ham Taysinning qizi. Keyin mana buni makonimiz ham zo'r bola beryapti. Yaqinga borsangiz qochadi. Makonlar 4 kilodan kam emas mashinalar. Uni nima? Nemetski shamo unaqa emasmi? U karas. Manovi. Mana mashina ikkalasi ham shunaqa. Uni kichkinasi unaqa og'ir emas lekin. Xashagimizdan 2 dona qolgan. Qisqasi ularga narikata dedi, endi bunga oldik. Hozir kirishadi. Voy, eshigini ochib qo'yinglar-da bolalar. Mana ochib qo'yinglar. Endi kirgizamiz. Hozir sharoitlarni qildik. Cho'chalarni ham bu yoqqa oldik hozir. Katani ko'rsatib beramiz sizlarga, qanaqa qilganmi? Ha, chiroyli qilib. Pokiza qilib yig'ishtirib. Unga beradigan narsalarimiz beramiz. Lekin doni mayda turadi. Suvi pastyanda turadi. Onida tug'adi. Mana. Xudo xolasa mashinaga hozir olib kiramiz. Mana jigarlar. Makonlarimizni yaqindan ko'rsataylik. Hozirgi kunda mana shulardan bola olinyapti. U hali kurki qolib ketdi shekilli, qo'yaver. Bitta bola ochgan kurkimizni qo'shmayapti endi bular. Mana nemis yaqinda. Uje sekin tuluvga kelishyapti bular. Endi cho'chalarimizni ko'rsatamiz sizlarga. Jigarlar mana tashqarida. Mana xudo xolasa cho'chalarimiz ham shu yerda. Pistirmada hech kim ko'rmagan, videoga chiqmagan cho'chalarimiz ham bor. Mana donini mana osib qo'ydim. Har xilidan bor hali. Juda ko'p xil nimasi bor. Mana hali cho'chamiz. Ularni boshlab. Suvi, doni. Mana endi mana shuki chiqardi bugun. Xudo xolasa toza havodan nafas olish uyda ichida yuravermaydi-da.
Jo'ja ham qaynab ketdi o'zi ham. Xudoga bir adachka. Sotyapmiz ham, boqyapmiz ham. Mana shu yerda ko'k. Ko'kalamzorda mazza qilib yurishibdi. Endi yadi tuxumni dagan tuxumini bosib o'tgan o'rdagimiz oshdi. Qora shahzodani tuxumini bosib o'tgan ham oshdi. Mana mana shu yerda mazza qovurishyapti-da. Suvlarni qo'yib qo'ydik bugun mana qilib. Endi qora shahzodani ko'rsatayman sizlarga. Undan oldin bitta narsa ko'rsataman sizlarga. Qani? Mana bu manzarani qaranglar, cho'chalarni. Endi bunga yaqinlashib bo'lmaydi, bu juda yomon. Qaranglar. Bu qaysi zotdan desalaring, esingizlarda bo'lsa bir Madagaskar olib kelgan edim. Kimdir Madagaskar emas, dedi kimdir Madagaskar junini yulgan dedi işte, bir bola dedi işte. Qisqasi o'ta qattiq xo'rozda shuni Zapar bekamizdan olib kelib, mana shu bir yog'ib oldik. U xo'roz o'ta yomon edi, shu odamni ham cho'qurdi, tovuqlarga ham xojonaga qo'ymadik, olib borib berdik bir yog'ini. Ana shundan shunday tuxumlardan shu mashinaga bostirib qo'yganman. Bugun ochishni boshlashdi. Hali butunlicha qurbon bo'lgan yo'q bular. Nechta ochdigan deb ko'rishni ham iloji yo'qda. Cho'qib tashlaydi. Lekin har qanaqasiga bu ochib bo'lsa, yetta bilangacha ochib bo'ladi, xudo xolasa. Haytga haytli bo'ldi-da. Lekin hozir joyiga olamiz, hozir ko'rsataman qayerga olishimiz. Mana jigarlar, xudo xolasa hozir mana endi o'zingizlar ko'rgan mana o'rdalar ochgan bu dakanlarni, mana. Onasiz. Mana lampochka baqiyapti bular. Iloji yo'q. Bu yerda 5 xil zot bor. Mana bittamizni oyog'i cho'loq. Oyog'i qandaydir yangi ochilgandanmi, ezib qo'yganmi? Nima bo'lishdi? Hoz tuxumlarni yechib oldi mana. Endi ertamagacha donlarni yechib yuboradi. 19-dan 20-tadan bor edi. Hozir taxtalarni olib qo'ydim. Hozir ochayotgandi. Mana mayka bir bo'layini mayka qamaymiz. Uzoqlashtiramiz. Bir bo'layini yoqda yuraveradi. Mana u qo'limizda edi. Mana shu o'rdani olayotgan. Yuringda ko'rsatib beraylik. Bular qora shahzodalar. Mana. Pompa, juda polvon bo'lar ekan qora shahzodalarni bolalar. Mana. Ha, joni sog' bo'lganlar. Yaqinda ko'rsatayman. Qani yotishini qani, o'g'il ila yaqin. Oy yotgan. Yaxshi yurishgan bilmaydi hali bu. Pompa. Hozir buni olamiz. Pompa. Qo'qishni ham bilmaydi hali bu. Lekin qora shahzodani bolasi bo'lgan bilan anaqa endi qonda bo'lmi jigarranglar ham chiqdi mana. Mana. Juda ham chiroyli bo'lar ekanda bular. Qora tovuqlar sotib olgandan keyin hech ham qora tovuq bir ochirolmayotgandi mana birinchi partiya emas. 15 ta bor. Ular o'zimizga tuxumga, o'zimizga oilaga yeb ichishga qilinadi. Sotilmaydi bular. Hozir sotuvda faqat dagan cho'chalar qoldi xolos. Ikkita o'rdagimiz bosyapti uni. Egalari qarab turibdi. Bu qora shahzodalarimiz ham o'zimizga. Endi sotib yubordik, endi iloji yo'q. Mashlarni bir uyoqni olib qolamiz endi. Ajoyib sog' bo'linglar, mazza qilyapti qaranglar. Suvlar ichyapti. Bu uyga bugun kelishdi bular. Tashqarida o'zi katta jo'jalar turgan joy edi bular. Mana duo qilib turinglar, bexato katta bo'lsin. Kimda kim havas qilsa, parrandalarga qiziqsa, hammani uyda bo'lsin. Kimdir molga, kimga sovuqqa biz. Lekin bizga universal ham yo'qqa qiziqamiz. Nima dedinglar? U da topponcha bular. Onasi yo'q-ku, lekin oyoq ota-onasi tayinlu, lekin yetalab yurgan endi o'rdak nima qilmadik.
Orada ulu tovuğu bitti birbirini yiyip oradı. Hazırdan soluş yedi ulu. Bunda kora köp çıktı. Karısı bolları köp. Aşağı boru olur herkese ha? Ayıntılla. Bu mısın sağ bulasın, salamat bulasın. Şimdi videoda görüşkünce hayır. Ha, Umra ziyaratı. Devam et yaptı. Huda kalırsa 27. günden başlanadı. 25. günden başlanadı. 27, 28, 29. Şunaka. Telefon kılı uğrasla. Huda kalırsa. Çekirmeler bu. Çıralı kılı uzun cümle kuramsın.